Hammaga salom aziz muxlislar, sizlar bilan yana Pest Tips Uz va bugun biz ikkita darvozabonlarning turini aniqlab olamiz. Darvozabonlarning ikkita turi mavjud. Masalan, men bu Roy Patricio'ning stili desak ham bo'ladi. Defensive goalkeeper ko'rib turibsiz. Xo'p, keyin yana bitta darvozabonimiz bor, bu Jan Sommer. Endi uning stilini ko'ramiz, u offensive goalkeeper. Endi aytishingiz mumkin, ularning nima farqi bor? Lekin aytib o'taman, farqi juda ham katta. Offensive goalkeeperlar va mening uchun eng yaxshi goalkeeperlar, chunki ular darvozaga mixlanib qolishmaydi. Kerak vaqtda darvozadan chiqib, koptoni tepib yuborishlari mumkin, kallada kalla qo'yishlari mumkin. Shunaqa har xil ekstremalni darvozadan chiqqan holda turklarni qilishlari mumkin. Bu sizning jamoangiz uchun plus. Lekin men Roy Patricio'ga o'xshash defensive goalkeeperlar ular bunday ekstremal turklarni qilishmaydi. Faqat darvozadan mixlanib qolishadi, faqat darvozada turib tepilgan koptoni qaytarishlari mumkin. Masalan, real hayotda ham offensive goalkeeperlar bor. Endi buni siz bilsangiz kerak. Masalan, Noyer kiradi. U faqat darvozaga mixlanib qolmasdan, balki maydon bo'ylab yugurib yuradi. Kopto kesi kerak bo'lsa o'sha yerdagi hujumchilarni aldab, o'zining safdoshlariga pas berishi mumkin yoki ichiga tepib yuborishi mumkin, har xil vaziyat qilishi mumkin. Yoki masalan terishdagi ham kiradi shular safiga. Voy, mam sapernik o'z parsalni qildi. Mana unda terishdagini bor ekan. U menimcha offensive goalkeeper. Bizda Jan Sommer, u ham offensive goalkeeper. Hozir farqini tomosha qilamiz. Agar shunaqa vaziyatlar ro'y bersa. PES'da bitta turdagi o'yinchilar bor. Bular har doim long through balls qiladi. Long through balls bu agar kimdir koptoni tep forsa, keyin o'shani napadayushi koptoni olib darvozaga joylab qo'ysa, o'sha long through balls qiyam bo'lib. Nima bo'ldi? Hozir mana PES'da ikki turdagi o'yinchilar bor. Bilasiz, bitta turdagi o'yinchilar ular o'zi qanaqadir kombinatsiyalar qilib gol uradi, ikkinchisi faqat to'g'riga tep foradi, keyin ularning o'yinchisi o'sha yerga oy Sommer. Keyin ularning o'yinchisi yugurib koptoga keyin gol uradi. Shunaqa to'g'riga tep foradigan o'yinchilar menga juda ham yoqmaydi. Shularga qarshi offensive goalkeeper ishlash kerak. Chunki tep forganda qanaqadir zaychnikmi, o'shanda offensive goalkeeperlar yugurib chiqib koptoni tep foradi sirasi. Bu juda ham foyda beradi. Ko'p vaqtda. Voy, xos ketdi. Davay, uglovoy. Immobile, vashche, молодец. Mana Sommer ana chiqib keldi, Sommer vartadan. Mana shuni offensive goalkeeper dedi. Voy, mamuni qara. Ketdi. Offensive chiqib kel. A, offside. Yaxshi. Menimcha men nastroykida offside qilishni yo'q qo'ygan bo'lsam kerak, hozir offside bo'ldi. Menimcha hozir o'zim futbolchilarim offside qilishdi. PES'da shunaqa nastroykalar bor. Masalan, offside trap degani bor, hozir ishladi menda. Agar o'yinchi mana shu yerda yugurib ketayotgan bo'lsa, korobka, silan korobkalarga, o'shanda offside trap degan nastroyka bor, yo'q qo'ysanglar sizlarni himoyachilaringiz o'sha ofsayd qilishi mumkin. Bu juda ham ko'p vaqtda yordam beradi. Agar sopernigimizda tez yuguradigan futbolchilar bo'lsa, masalan, Abameyang, Mamga o'xshash Abameyang bo'lsa, o'shanda ofsayd qilsa, u hech nima qila olmaydi, prosta ofsayd bo'ladi. Keyin sizlarga plus bo'ladi. Sizlar o'shani shtrafini olasizlar keyin. Voy, Mam yomon pasni bo'ldi. Bechara o'z Jordi Alba kichkinagina Immobile yana shuni tashiydi. Agar shunaqa nastroykalar borligini, qattiqligini ko'rsatib, nima qilishini aytib beradigan video xohlasangiz, unda men qilib berishim mumkin. Yaxshi gol urdi hozir mana. Hozir men yana ofsayd qilishdim, futbolchilarim ofsayd bo'ldi. Ana Roberto Carlos ko'rib turibsizlar. Eng oxirgi himoyachi edi, ofsayd liniyasidan chiqdi va ofsayd bo'ldi. Aytamanku, bu shunaqa tez futbolchilarga qarshi juda ham foydali. Voy, mamuni.
PES'te nafaqat bunday funksiyalar barki, o'yinchilarning o'zida ham funksiyalari bo'ladi o'yinchilarning. Masalan, Mamut Inzagi bilan Marata Super Sub degan skillga ega. Bu Super Sub nima qilishini keyingi videolarda aytib o'taman, chunki hozir aytib o'tsam qizig'i qolmaydi. Kesilarda savol bo'lishi mumkin. Nega Mamut Inzagini Cole bilan Immobile'ni o'rniga qattandir Inzagi bilan Marata'ni qo'yding? Marata nima kerak? Deyishingiz mumkin. Hozir ular ikkinchi taymda juda ham katta yordam beradi menga. Nimaligini aytib, nimaligini yoki video oxirlarida yoki keyingi videoda aytib o'taman. Oy, mana mash ketdi mashi. Marata ham ketdi. Dahshat yuguradi mash Marata ichkariga. Lekin mash Maratani men hammaga tavsiya qilaman. Marata yaxshi ikkinchi taymga qo'ysanglar, mash Maratani juda ham zo'r o'ynab beradi ikkinchi taymda. Birinchi taymda unchalik o'ynamaslik mumkin, lekin ikkinchi taymda dahshat o'ynaydi. Mana ketdi, yugurdi Marata, tezligi ham bor unda, 94 tezlik. Vay, hozir ham Arauxoga qo'ydi. Arauxo prosta uni gavdasi bor. Vay, hozir orqaga shunday pas berib yorsa ketardi. Ana ko'radinglar, chiqib keldi yo Sonder. Hozir mashta Roy Patrisi bo'lsa edi, joyida turardi duxini berib. Lekin mamta Sommer offensive goalkeeper, shuning uchun u duxini bermasdan chiqib kelaveradi. Ketdi Marata ham mamta. Trusty force nima bo'ladi bu mekan? Mashta force long throw bo'lsa kiradi. Mashta Maratani o'ziman yangi chiqqan pakdan oldim. Sizlarga ham tushgan bo'lsa, ishlatinglar. Tavsiya qilaman, juda ham zo'r. I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy. James, nima qildi hozir shu yerda? James. Mana long through balls, mana ketdi, chiqib keldi. Buni offensive goalkeeper deydi. Hop, ozgina minutlar qolmoqda. 1 minut qo'shishdi. Vay, mam Inzagi yetolmadi. Bo'ldi, tugadi. Manchester United Barselonani 4-2 ga yutdi. Menimcha siz offensive bilan defensive goalkeeperlarni farqini tushunmagan bo'lsangiz kerak. Mening darvozabonim Yan Sommer qancha marta darvozasini tark etib chiqib keldi maydonga, koptoni tep fordi. Hozir Roy Patrisio turganda edi o'sha yerda. Chiqmasdi ham, tep formasdi ham. Keyin Abamyang tezlikda oshib, himoyachilardan gol tiqqan bo'lardi. O'shaning uchun ham men sizlarga offensive goalkeeperlarni tavsiya qilaman. Aka bo'lkalar, yana men Mamutdagi paklar openingni qilmoqchiman. Agar bu fikrni ma'qullasanglar, kommentariyga yozinglar yoki ko'proq like qo'yinglar. O'shanda pak opening qilaman. Men bu pakdan 4 ta ochdim. Marata tushdi. Keyin Mamutda 2 marta Ferran Torres tushdi. Kamavinga Granberg tushdi. Bo'ldi. Hal boshqa hech kim tushgani yo'q. Hali yana bitta urinishim bor. Keyingi videoda ochishim mumkin. Balki menga ham bu Ronaldo tushib qolar. Balki tushmas. Endi uni keyingi videoda ko'ramiz. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, offensive bilan defensive goalkeeperlarning farqini tushunib olgan bo'lsangiz, unda videoga albatta like qo'ying, kommentariy yozing va kanalimga obuna bo'ling. Sizlar bilan esa Tips Uz edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.